Qarang, er bilan xotin o'tirsa deng, u esimga tushib qoldi deb shartta turib, hani kiyinib jo'nab o'tganmiz. Kostyum shimlarni kiyib, oq ko'ylaklarni kiyib. Ha, adasi, yo'l bo'lsin. Nasıl? Rosa zerikib ketdim, bir zo'r konsert bo'layotgan ekan. Shu borib bir dam olib kelay, odam qalib ham ketdi. Shunga ketyapman konsertga. Raqqosalar kelgan ekan, shunaqa zo'r raqslar tushar ekan. Voy ko'rib odam dam olar ekan, o'rtoqlarim borib ketdi, mana bor bir ko'rib mazza qilib kelay shunga. Nasıl? A biletini nech pul ekan? Xotinim. A bileti 50 ming ekan. Voy, o'lingsiz. Shu 50 mingni uvol qilgandan menga o'shani 20 mingini bering. Men o'zim sizga chiroyli raqs tushib beraman. Masalan, hamma mayli, bersam beraman. Qani bitta raqs tushguncha deb muzikani qo'yib qo'ysa, xotini o'ynab ketibdi. Vossa qani? Adasi, o'yinim sizga yoqmadi bu? Yaxshimi? Nasıl? Yerim bu qarab turib. Ha, o'yining yaxshi, gapirish mumkin emas u. Lekin baribir shu arzon, baribir arzon de, xotin. Nima emish?